Alyo, nima deysan? Adasi, mana bu shaldiroq araveschi buzilgan. Yuraverayman shunaqa, chet el. Bo'ldi, men shaharga boray va yangisini olib beraman borsam. Miyamga chiqma bo'ldi. Bo'pti. Tinchlikmi, nima bo'lyapti? Kelining mashinasi buzilib qiynalayotgan ekan. O'sha shaharga borganda bitta yangi mashina olib beray deyotgandim. O'rtoq, menga mashina yo'qdi. Aytgan pulingdan $500 o'tib ber. Menga qara, mashinang bor, nima qilasan buni? Menga emas o'rtoq, keliningga. Mashinasi buzilib, miyamga chiqdi. O'shanga yengilab beray deyapman. Kelinga degan, kechuv keyin keluvdi oldimga. Ukam, mashinalarim ichida eng arzoni shu lekin. Aka, mashina yo'qdi-yu, boshiga buncha pul bera olmayman lekin. Xohlasang, boshiga 1000 so'm ber. Lekin oylik to'lovlaring ko'tarilib ketadi. Aka, faqat kira qilaman bilasiz. Lekin oylik to'lov oshib ketsa qiynalib qolaman. Yana bitta o'ylab ko'ra qoling. Xafa bo'lmagin, senga umuman qoyil qolmadim. Ulfatlar bilan o'tirganda og'zingni to'ldirib karlashni bilasan. Ukang kelganda eng arzon mashinamga 2000 so'm pul topib bera olmadi. Shu bola kira qilib yuribdi. Xotin kerak, lekin jigaringdan ustun bo'la olmaydi. Pul o'zingniki, tag'im o'zing bilasan. Tushundim seni. Keyin gaplashamiz sen bilan.